tarmoqlarini Instagram, Facebook, Telegram, TikToklarni portlatgan ijodkor davrimizda. Kutib olasizlar, hurmatli san'atkor, chiroyli nafas sohibi Xurshid Rasulovni taklif qilamiz sizlar. Assalomu alaykum. Rahmat akajon, sog' bo'ling, rohim salomat bo'ling. Charchamay. Mana bugun qadrdon akamiz. Ko'p gapirmaymiz, juda ham ko'p gaplar bo'ldi, yaxshi tiringlar bo'ldi. Shu qo'shig'imizni bildirib qo'yaveramiz. Xudo xolasa. Akalarimizga bag'ishlangan qo'shiq, Akmal akamizga. Qalbimni to'rdasiz, o'zimni akam. Soyangizda yurib, kimdan bo'ldim kam? Kamchiliklar yo'qmi deysiz, ey ukam? O'zimni akam, Akmaljon akam. Yoningizda yurib, ko'rmadim hech ham. O'zimni akam, Mironjon akam. Oilasi uchun bir joni qalb, jigarlarim deya Akama, İranjon akam.